Bald. Assalomu alaykum, Saodat Ibrohimovna. Va alaykum assalom. Tezroq gapir, vaqtim yo'q. Charchab qolmadingizmi? Yo'q. Ha, probkalarda qolib ketmadingizmi? Yo'q. Qarang, kunam tushib ketdi. A? Kulayam isib qoldi deyman. Ha, qarang. Tezroq gapira qoling, vaqtim yo'q. Ishga borishim kerak. Ha. Nimaga chaqirtirganing o'zi? Mana qarang, ertalab turdim. Ha. Muzakira narsa ichkim keldi. Keyin sekingina muzlatgich tomonga bordim. Muzlatgichni ochdim. Kimdoq qarasam, qip-qizil qulupnay turgan ekan. Qulupnayni oldim. Kimdoq qarasam, pomidor badrinam turgan ekan. Mayli, endi qornim to'yg'ishim kerak dedim-da, chiqqan salat qilamanda, ularni taqsimchaga solib stolga qo'ydim. Keyin kompyuter sizga qo'ydim. Kimdoq qarasam, orqasida shokka turgan ekan. Stol? Ha, kim? Ha? Nima qildim dedi? Mana qarang. Mana. Ertalab turib muzdagini narsa chiqib keldi. Keyin sekingina muzlatgich oldiga bordim. Munda ochsam, qip-qizil qulupnaylar turgan ekan. Keyin u qulupnaylarni oldim, taqsimchiga soldim. Keyin pomidor podrilar turgan ekan. Mayli, salat qora qoli deb qorin to'yg'ishim kerak dedim-da. Arasa, kompyuter izimiz qo'ydim. Keyin sal orqa shunga turgan. Stop. Ha? Ha? Pomidor podrilar keyin nima qilding? Pomidor podrilar kompyuter izimiz qo'ydim. Keyin qarasam. Pomidor podrin. Shakarga o'tgan chog'ingda nima qilding? O'rtasida nima bor? Mana qarang, mana oldim hammasini. Sekin taqsimchiga soldim. Hop, keyin kompyuterimizni qo'ydim. Pomidor podringdan keyin nima aytding? Saodat Ibrohimovna, kechiring. Noutbukingizni buzib qo'ydim. Voy, shoshmay tur. Bilganda boshqa narsa aytardi. Iye, ikkinchi imkoniyatim ham bor. Etu, bemor. U? Ikkinchi? Ha? O'zim aytsam bo'ladimi sizga? Ha, mayli. Qanaqa edi? Qara, unda oldiga kelsan, pich-pich-pich deb aytasan. Sekin aytasan, tushundingmi? Et. Shu sehrli chop kichkina bo'lsa. Voy. Voy. Iye, chumbiga. Voy, chumbim qani? Qatdan bilaman. Voy, yugursan, nima qilding? Qiz yo'qmi, top ber. Top, top. Xo'p. Bye.
Qani kulga chiqdik. Endi mazza qilib xohlagan ishimizni qilamiz. Xohlasa o'yin o'ynaymiz, xohlasa suzamiz, qilib, a? Shunaqa deb o'ylayapsizmi? Nima? Qaraqa unda? Men aytdim, bularga kitob gapimni bo'l. Qani kulga foydalan, qaraqa? Qani kuldan unumli foydalansanglar bo'lmaydimi? Bo'ladi, bo'ladi. Men bularga aytdim. Kitob o'qisalaring bo'lmaydi bunda bir kitob. Xo'p. A? Yo, sandro olib yurishing. Men bularga aytdim. Ne mana ay? Kitob o'qiylik, bir ma'noli. Xo'sh, nima kitob o'qidinglar? Men erta kitob o'qidim. Sanchi. Menmi? Ha, men astronomiya o'qidim. Nima? Astronomiya, falak yo'q. Ey, qarqash. Sen nima o'qiding? Ha, men tarix fanini o'qiyapman. Sizni fani ustoz? Eng kerakli fan ustoz? Qiziqarli fan, dolzarb fanlar, mavzular. Muhim fan. Ikkinchi jahon urushi nechanchi yil boshlangan va kim birinchi urush boshlagan? Buni javobini bu bo'ladi. Men bilmayman. Xo'sh, ustoz bilasizmi? Adam aytganlar. Sen ona kuruş cancellege erleşmegen, yakışı bolu bugün, diyelle. Yok ey. Me işte mi? Bam bam. İşçen nasıl? Ustaz. Ha? O'zi 3 oygina ta'til bo'lsa, biz ham mazza qilib dam olaylik. Nima? Dam olaylik. Menda dam olasan, tushunaymi? 3 yil o'yinda dam olasan. O'qilaring kitobni. Tarixni o'qilaring. Tarix kerakli fan. Ustoz, mana uyga qo'yaring. Uyimda o'qib kelaman. Endi erta o'qisan. Tushunaymi? Tarixni o'qidim. Ustoz, maktab bor, maktabda o'qiymiz. O'qilaringda do'st. Ne qaralaring? Tarixda. Yaxshilab o'qisanlar. Ikkinchi jahon urushida qancha askarlar halok bo'lgani? Sansanoq kerak. Va har biri ism familiyasi aytasiz. Ungacha o'qiramizmi? O'qiysizlar. O'qidim. Bum bum. O'qi. Ikkinchi jahon urushi. Davom etiramiz o'qishni. Ko'plab askarlar halok bo'lishgan. Jim. Xo'p, hamma kelgan, ha? Men tuni bilan tayyorlandim. Xo'p, tekshiramiz hozir. Ish nazarim. Ish nazarim. Ish nazarim dedim. Yosamit va bu iki. Va bu ustoz. İki yosam. Eshitdim ustoz. Ko'rdik. Nechiga yozganingizni? 5 ku? Ha? Qayerdan shpargalka olib yozdingiz, ha? Mana ko'chada. Qayerdan? Qayerdan olib yozdingiz? Miyadan. Miyadan? Ko'ramiz hozir nimadanligini. Qani misol yechib ko'ring-chi, ko'ramiz. Yechamaydi. Miyadanmi, shpargalkadanmi? Ayru. Ayru. Yo'q, bo'l uni.
Bunaka, bunu yaz. Beş bola. Ayru bola da. Ayru. Hey. O'zingiz hech balon bilmaysizlar. Yana pichirlaysizlar. Yozyapsanmi? Ha-ha. Tez-tez yoz. Pichir. Yip, yip. O'zing chiqib yozib bera qol. Bitar. Bo'ldimi, Esnazarov? Mana, to'pa to'g'risi. Yozib qo'yasi. O'ting. Voy. Qarasi to'g'ri yozibdi-ya, voy. O, o'rishtirdik-ku. Hammasini o'zingiz yozdingizmi? Ha? Ustoz? Voy. Miyada? Qanaq yozdik? Kimdir aytib turdimi yoki? Yo'q, men aytmadim. Yo'q. Hech kim aytmagan, o'zim yozdim. Voy voy. Qo'lingizni ko'taringcha. Mana ustoz. Yerdadir shpargalka bor. Yo'q, o'zi yozmagan. Turingcha. Aylaning. Aylan, aylan. Qattan bilgan ekan. Chiptar. Qani bundan kelinchi? Bunda qiling. Botda bir sir bor. Qani. Mana ustoz, chunki hamma narsa chiqaraman. Qo'yning ichi. Qo'yning ichi. Voy. Nega qotasiz, nima chimillaysan? Voy, hozir qo'lga tushadi. Baribir qattadir shpargalka bor-da. Yo, ustoz, ishonmayapsiz. Yo-da. Qani, qani. Mana, mana. Ko'ramiz, chimtiring. Aylaningcha. Yo, ustoz. Choragiz 5. Voy, qarang, joy o'tiring. Voy, buyur. A? 5. Voy, besh oldim. Voy. Sizlar shart yozib qo'yinglar. 5. Shu yes. Qana qaroq qilib yozdi? Voy, rostdan ham qaroq yozdi bu. Voy. Qana qadir shubhali. Voy. Voy. Voy, ustoz. Voy. Endi bo'lsa. Xullas bolalar, biz kelajakda zo'r aktyorlar bo'lamiz. Sizlar bilmadimi? Lekin men o'zimni zo'r aktyor deb tan olishim mumkin. Chunki Gollivudda, ya'ni Amerikada ham kastingida bitta bunday qarasam bilan meni kastingdan o'tkazib yuborishgan. Ishonasizlarmi? Ishonaveringlar. Chunki men umuman aldamayman. Bilasizlar-ku. Bilasizlarmi, Chorux kastingini kimdan o'g'irlagan? Mendan o'g'irlagan. Jim Kerri ham menman. Bilasizlarmi? Mana. O'xshadim, o'xshadim. O'xshaydi, o'xshaydi, o'xshataman. Bruce Lee ham hattoki mendan o'g'irlagan urushni. Ko'rdinglarmi? Yaxshi aktyorman, ko'rdinglarmi? Mana Tom Cruise ham. Ya'ni Tom Cruise meni shogirdim bo'lgan. Mendan ta'lim olgan. Mendan o'rnak olgan shu. Qani, yaxshi, zo'r. Sen buyuk aktyor bo'lasan deganman. O'shanda u mendan motivatsiya olib, zo'r taniqli aktyor bo'lib ketdi. Meni eshitasizlarmi o'zi? Unda davom etamiz. O'zim maktabda ham 5 baho yo'q edi, bilasanmi? Yaqinda chempion bo'lib ketdim.
şu bala akıllıydı. Avrupa'da. Korasan. Korasan mı şahmat boyunca birinci oy. Ben şahmat var tık tık oyun ateşim. Rısa akıllı bala de. Kızlar, kime gıybet fasla? Sana. Sana. Ne miydi? Sana çınayım mı? Vay, karayla. Qarashlarini qara. Mana qara. Hamma xayolni shaxmat. Bloq meni qaragin. Har o'rgansang bo'lmaydimi, Umid? Aqlliligini qaragin. Voy, men shaxmat o'ynashman. Sen. Mana medallarim bor. Yo'q, ketdi. Shaxmatchi barmog'im uchun o'ynab qo'yishmi? Yo'q. Sanmi? Sanmi? Bo'lishi mumkin. Voy, bo'lishi mumkin. Ey, ishonmaymiz. Voy, men ulug' beni bor-ku. 3-4 marta uyib tashaganman. Faqat sizga ketmaganman. Ishonmaymiz. Ha, yo'q. Ishonmaymiz. Turasizlar, ko'rasizlar. Xo'sh ko'ramiz. Meni xo'sh ko'ringlarchi, nimani qoyilatar ekan? Xo'p. Shaxmat o'ynaysanmi? Ha, o'ynayman. O'ynashni bilasizmi? Ha, o'ynashni bilaman. O'ynashni bilsangiz, o'ynayveramiz. Yaxshi bo'lsa. Xo'p, yur. Bo'laqa? Xo'p. Mana. O'ynashni bilaman deding, o'yna, o'yna, voy. O'ynashni bilaman. Yo'q. Bilmaydi-da. Shunchaki televizorda ko'rganman-da. Azgincha shaxmat o'yinini o'ylab o'ynash kerak. Bo'lmasa yutib qo'yadi, uzatish kerak. O'ylab o'ynash kerak. Kinolarda ko'rganman-da. Shaxmat nima zo'r o'yin, medallarim ham bor. Shuning uchun o'ynashni biladigan odamni xos ko'ramiz. Yur, yur. Yur, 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 nima qilding? Yur, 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 voy, nima qarab turibsan? Achkalik. Qara so'ltagi narsa tushib ketdi. Qara, qara. Ha, ko'rdingmi? Ha, ko'rdim, ko'rdim. Men yurishim kerak, ha? Ha. Mana. To'g'ri yurdimmi? Doppa doğru. İş bilirken mi? Ne yapayım? Ne yapayım? Yor, yor yendi. Hop, boptu. Hazır. Koyun kaldım peki. Ana. Aç gari. Karagen yine nasıl çık etti sen? Yine çık etti mi? Kara, kara. Çinlik mi? Gördüm. Gördün ha? Mani gelin mi? Hoppa! Görüyordun mu? Gördüler yine. Ben bilemem. Haligi akajon qornim og'rib qoldi. Shunda borib keling. Shaxmat o'ynagandan keyin oxirigacha o'ynash kerak. O'yna endi. O'ynayman, o'ynayman. Hoz qarang, akam chaqirib kelaman. Xo'pmi, akam bilan o'ynaysiz. Sen kimsan, akang kim? Mayli, kelaversin. Hozir, hozir. Ay. Ko'rdinglarmi? Medallarim bor mana. Ishonmaysan. Zo'rma. Medallarim rosa ko'p. Qo'l hayron qolasan, og'zlaring ochilib qoladi. Voy. Ha, voy. Ha, shaxmat o'ynaysanmi? Voy, assalomu alaykum. Bo'ta. Voy. Yaxshimisiz, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Akasi bo'lasizmi? Ha, nima endi? Akasi bor ekan. O'zing kimsan? Men ismim Umid. Umid aka. Sen choy kerak emasmi? Ha. Labbay akajon. Shaxmat o'ynaysizlarmi? Shunaqa shaxmat o'ynaysizlarmi? Shaxmat o'ynatmading. Ukam, shaxmat o'ynashni bilsa o'ynayman degan, tushundingmi? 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 Ha. O'ynashni bilmaydi. O'zi boshda aytdim, ishonmaylar deb.